Eh, nima bo'lyapti deydi. Mana shu uyda men qurdim. Lekin вообще unoq ketdi. 3 soatdan keyin uy qurib bo'laman, yaxshi chiroyli qilaman dedim. Masla chiqqanda oldiga borishimiz xohlaysizlar. Bir yaqinlashtirib olay mana. Dahshatmi? Endi oldiga boramiz. Qancha ketdim, issiqqa chiqaman hozir. Voy, bana bana, vay bana bana. Katta astalikda tushamiz. Da, hozir bir sekund men pastga tushib olay. Mana obunachilar. Pastga tushib oldim. Dahshat qurganman. Bu maslaligi jihatdan orqasi uncha mehr bermadim orqasiga. Hali mana shundan keyin yana bitta video quraman, aniq sizlarga ko'rsataman. Mana shu video qo'yaman. Sizlarga mana ichkarisini, ichkarisi masalan shaharlar qo'yib berganman sizlarga. Ha, ichidan bitta uy qurmoqchiman. Maylimi? Burchaklari ichidan uy qurishimni xohlasanglar, bitta like ay bosib qo'yasizlar, podpiska mana shart emas. Podpiska ham bosib qo'ying ko'ngil uchun. Ko'ngil uchun bosib qo'ying. O'zi ham tizimdan chiqamiz. Yo, bo'ldi. Xayr, obunachilar, bosib podpiska bosib qo'yinglar.